Amerikalik qizlar meni britan talaffuzimga oshiq bo'lishadi. Senda britan talaffuzi yo'q. Bor, bo'ldi. Amerikaga boraman. Kolin, sen sap-sariq badbashara britaniyaliksan va shunga shukr qil. Hech qachon. Shumshayib qaytib kelasan. Kayfi safoga to'yib qaytaman. Xayr, omad senga. Meni barga olib bor. Qanaqa bar? Baroga. Budweiser, iltimos. Ey Xudoyim. Angliyadamisan? Ha. Men Steysiman. Jenny? Ha, Bu Kolin. chiroyli ism. Jenny. U Angliyadan. Ha, Basiltowndan. Carolineni kutish kerak. U ingliz yigitlarini yoqtiradi. Salom, qizlar. Caroline, tanish, bu Colin. Angliyadan. Qani, chetga o'tinglarchi. U meniki. Salom, yigitcha. Salom. Bu Harriet. Salom. Tanishganimdan xursandman. Salom.